Assalomu alaykum kanalimizning ko'ruvchilari. Bugun Qo'jayli qalasiga keldik. Ya'ni Qo'jayli qalasiga kelishimizning maqsadimiz oldinda Nukus qalasidan Abaradubane.uz degan magazinda video olgan edik. Ya'ni uskunalar sotadigan magazin. Sol yerdan uskuna olib o'z biznesini boshlab o'tirgan, ishlab yuritib o'tirgan bir nechta yerlashlarimiz bor ekan Qo'jayli. Hozir solar bilan savet olib boruvga harakat qilamiz. Qanday biznes boshlab o'tdi, solar to'g'ri video davomida ko'rsatib o'tuvga harakat qilamiz. Sosun sol videomuzda aytib ketgan edik. Eng yaxshi 3 kommentariy yozgan adamga kitob sovg'a etamiz deb edik. Bugun sollarni aniqlab berdi. Kim eng yaxshi kommentariy deb topgan bo'lsa, hozir soni aytib ketaman. Kimdekim o'z kitobini olmoqchi bo'lsa, manzilni bilasiz, Abaradubane.uz magazinga borasiz. Sol yerga borib, o'zingizning kitobingizni olib ketsangiz bo'ladi. Endi eng yaxshi kommentariy yozgan 3 odamni men aniqlab berdi. Birinchisi Tumalis atlı ko'ruvchimiz, ikkinchisi Qipshoq Qaralpoq degan akkauntdan yozgan ekan, uchinchisi Zulfiya Kamalova degan. Men o'sha 3 qatnashuvchimizga o'z kitoblarini sovg'a etadi. Nukusga borib, Abaradubane.uz magazinga borsangiz, o'zingizga sovg'alarni olib ketsangiz bo'ladi. Hasomu jo'g'i, buni 60 ming 55 ming beraman. Shuni aytaman, mana buni. 80 ming beraman. Bezigenimi? Ha. Boshlay bezigan buni ishlarda boshlay. Nima meni? Ularam so 80 ni. Ne do'stlar, ishga kirdik. Hozir shu yerda afamizni savet olib boramiz. Assalomu alaykum afa. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. O'zingiz tanishtirsangiz. Mening atim Ayim, Ayim Gul. Aha. Shu yerda sotuvchi bo'lib ishlayman. Mhm. Qanday o'yinlar ishlab chiqarasiz? O'yinlarimiz meniki. Shunday, shunday. Kechonilar. Praniklar orqali kekslarimiz. Ha, praniklar, kekis, korjik bor meniki burunqa o'zimizning. Lekin mana yerda tortlarimiz bor meniki. Tort ham har turi bor ekan. Ha, tur turi bor. Ular qancha? Ular ma 80 mingdan. No. No, 85 mingdan. Aha, kelib. Endi biznesingizni rivojlantirish uchun yana qanday uskunalar olu rejangizda bor? Qanday uskunalar kerak bo'ladi sizga? Bizga kerak-ku, sig'imizga qanday narsalar kerak bo'lsa, soni olamiz-ku. Masalan, pechkalar bo'ladi, jamoada mikserlar bo'ladi, tag'ida kengaytirish uchun qarqanamizda. Yeli deb rivojlantirish uchun. Ha, rivojlantirish uchun. Boshqada uskunalar olu niyatingiz bor, xudo xolisi. Bor, xolisi. Endi hozir ko'rib o'tiramiz, har turli o'yinlar ishlab chiqarib o'tgan ekansiz. Ko'rib 15 mingdan. Videoni ko'rib o'tirib, masalan, sizdan olib sotqisi kelgan odamlarimizga birga ishlashga shartlar bormi? Xolisa, u o'zini masalan, xalovi bilan shunday-shunday deb bizga murojaat etsa, ekspertizasiyamiz deb murojaat etsa, biz albatta shunaqa ishlashga niyatimiz bor. Xalovimiz bor. Siz uchun bir rayonga diler qilib qo'ya olasizmi? Yoki o'zingiz yetkazib bera olasizmi? O'zimiz istab yetkazib bera olamiz. Bera olasiz. Ha, sig'imiz istab, qizlarimiz bor, ha, istab turamiz. Bugun hozir afamizning savdosida bo'lib o'tdi. 15 ten. Xudo xolisi, yaxshi yer o'tdi. Ha. Tortlar 80 mingdan, 90 mingdan, 60 ming yuqorida aq tortlarimiz. 8 mingdan. Endi o'shunday o'yinlarni tayyorlovni o'rgangisi kelatin ayol qizlarimizga shagirdlikka olasizmi? Olamiz. Ular agar o'zlari kelib, bizga murojaat qilsa, shunday-shunday o'rganayman deb, ishlovda qolayman desa, biz albatta olg'a niyatimiz bor. Shagirdlikka olasiz, xudo xolisi. Shagirdlikka olg'a.
Енді тортларыңыздан бір-екі оны мақаланы айтып жібересіз бе? Мүмкін болса. Аха. Қазір айтамын. Қазір ағамыздың қол түйме атыр, ана. Так, неше зат алдыңыз? Саудасы көз түймесін, жүрсіз уақытта. 16 мың, 15 мың, 30. 31 мың, ауа, тұр. Не қозелі, закредитің ішінде, жай берісімізде. Сен аларым, а? Ауа, бақаларын бір-екі оны айтып жібересіз. Мына тортларым 80 мыңнан мінекей. Сары, қызыл. Міне, новогодний мінекей жаңа жылға арналған тортларымыздан бар міне. Бар 90 мыңнан, 80 мыңнан. Мына жоғарыда тортларымыз 60 мыңнан мінекей. Мынадай жеңіл тортларымыз бар мінекей кішкене. Ақ, мындай қара сары 15 мыңнан штукалары мінекей. Ауа, 15 мыңнан штукалары. Енді апа, жаңа жылға өз тілектеріңізді білдіріп берсеңіз. Міне, жаңа жылымызға бір саналы күндер қалды. 47 мың біздің жаңа жылымыз. Әмеге жақсы жаңа табыстар тілеймін, әмеге жұмыстарында денсаулық тілеймін. Жаңа жылда жаңа табыстар әмеге деп қаламын жұмыстарда. Енді сіз жерде көріп отырған көрушілерімізге ең жақсы жазған комментарийге өзіңіздің сауалыңыз бар ма? Болады, әлбетте болады. Қандай сауға бере аласыз? Ең жақсы жазған. Таза жылдың мінәсәбеті менен торт сауға қыла аламыз. Екі адамға бере аламыз ба? Береміз, Құдай қаласа. Ана достар көріп тұрған болсаңыз, апамызға келесіз. Ең жақсы комментарий жазған екі адамға осы жерден торт сауға етеміз дейді. Сау болыңыз, шаршамаңыз, жұмысыңызды табыс тілеймін. Рахмет, сау болыңыз. Бизнесіңіз елде рауаждана берсін. Рахмет, сау болыңыз. Егер де сіздер де осындай бизнеслерді бастауды қалемекші болсаңыз, Абырдене сауда УЗ сауда орайының телефон нөмірін экранға қалдырамын. Өзіңізге керекті бизнес үскенелерді сол жерден тапсаңыз болады.